Açılmasa garip, yoklanmagan jigar var ki gariptir degenler. Bizler ota istiri bo'lsa garip bo'lasiz mı? Bo'lmaysiz. Ona istiri bo'lsa garip bo'lasiz mı? Bo'lmaysiz. Mana men degan qiz kelsin, ona bag'rini açıp yig'lab kutib oladi. Uy bolam keldingmi? Uy oyi, men yig'laysiz. Ha o'tgan kuni kelib yotib ketdimmi? Bilmayman, shu sen kelmasang-chi uzoq o'xshab ketadi deydi. Shu qiz kelmas, ikki kun kelmasa ham onaga xuddi bir uzoq muddat kelmagan deb tuyularkan deydi endi. Shunchalik qizni yaxshi ko'radi ona. Endi ana bo'lay bo'lgan o'g'illarimiz bor. Katta o'g'il bo'lay bo'lib ketgan, kichkina o'g'il bo'lay bo'lib ketgan. Lekin ona tirik bo'lsa, ota tirik bo'lsa kelaveradi u ham. Chunki o'zini uyi, onasi bor, otasi bor. Oyi, uydamisiz? Oyi, uydamisiz deb kirib keladi. 40 ga chiqqan bo'lsa ham, 45 ga chiqqan bo'lsa ham, ona endi o'shani xavotirni olib o'tiradi. Uy xattiga, "Ey, kelyapti-ya. Oyi, kelin, ay mullakingizga choy qo'ying. Qara, ovqatingizni olib keling, mullakingiz kelyapti" dedi. Ona shunaqa mehr daryo odam bo'lar ekan-da endi. Shu bolalarni yedirsa, uydan xursand qilib chiqazib yuborsa, shu o'g'li xursand bo'lib ketsa, shu qizi xursand bo'lib ketsa-da endi. Endi qarayki, bo'ldi, bu uzoq ketmaydi. Uydanmisiz deb kirib keladigan haliga qarangki 40-45 ga chiqqan okela ham kirib kelib ensa keyin kim bor deb keladi bechara bo'yinni egib kim bor deb qo'yadi men kelin bor kim bor uka yo'q ishda assalomu alaykum mullaka hech kim yo'q uyda deb qo'yadi assalomu alaykum mullaka uyda hech kim yo'q desa bechara o'sha yerda to'xtab qo'ya qoladi hech kim yo'q vaqti kelib tugaydi bir kun emas bir kun ona ham ketadi o'zini uyidan ota ham o'zini uyidan ketadi endi o'sha uyni fayzi nima bo'ladi endi opamiz aytyapti deydi qasrdagi uyim shundoq kirib kelib yo'lakda yig'lavordim deydi yo'lakda yig'ladim yo'lakda yig'lashni boshladim deydi shundoq kirsam uy jimjit deydi uy huvillab yotibdi deydi ay ona shunchalik fayzlimi deysiz shunchalik uyni fayzimi deysiz ona uy fayzi yo'q deb sekin bordim deydi to'g'ri onam o'tiradigan ayvonga chiqdim deydi ko'rpachani temga tortib bir o'tirib yig'lab oldim deydi o'zimga o'zim Qur'on o'qib Allohdan sabr so'rab o'tirsam bir mahal hovliga chiqib qolgan kelin ay opa qachon keluvdingiz deydi bir soatcha bo'lib qoldi kelganimga dedim deydi onam qadamimdan bilarkan bilib kelganimni shunday eshik ochilganda voy bolam deb borardilar endi o'tiribman o'sha ovqat o'sha dasturxon lekin og'zim maza bilmaydi deydi onam bilan yegan sho'rvam ham ichimga shunday iliydi ketardi oshim shunaqa mazali bo'lardi endi yeyapman og'zimda maza yo'q o'zim yig'lab o'zim yana sabrga chaqirib sekin mayli keta qolay deb sekin chiqib ketdim onamdan keyin juda uy huvillab juda uyimni fayzi ketib qoldi deb yig'lagandilar opalarimiz endi akalarimizchi qizlari qolgan Fotima onamiz u yoqqa o'tganda qizimdan xabar olay bu yoqqa o'tganda qizimdan xabar olay qizimni ko'rib chiqing qiz juda kambag'al turganlar hazrati ali juda kambag'al qo'llari kalta bo'lgansizlar haligi u yoqqa o'tganda bu yoqqa o'tganda Fotima onamizdan tez xabar olganlar endi so'radi sahobalar ular bilanga hamrohku yo sarvari olam bizaga sunnat bo'ladimi biz ham qizlarimizni tez ko'rishimiz kerakmi biz ham u yoqqa bu yoqqa bo'lsa qizimizni yo'qlab turishimiz kerakmi deganda yo'q dedilar bu sunnat bo'lmaydi faqatgina kimki juma kuni opasini ko'rgani borsa kimki juma kuni singlisini ko'rgani borsa kimki juma kuni qizini ko'rgani borsa bosgan qadamiga ibodat olib borgan narsasiga ehson qildi degan savobni Alloh beradi dedi ustozlardan g'ariblar haqida aytib bering kim yurtdan kuni borasiz kosada ovqat ko'tarib borasiz tuxorachida ovqat ko'tarib borasiz voy bolam nimaga kelding ana kasalxonada ham katta qozonda ovqat berib borarkan hammaga ovqat beryapti voy oyi kasalxonani ovqatini yeymiz yeyman bolam kasalxonani ovqati ham shifo bo'ladi deb onalarimiz borgan qizlarni ayiydida nimaga kelding ovqati yaxshi ekan deydi yo'q ko'ngliz bo'lmagandan keyin bir kosa ovqat bilan baribir boraverasiz endi Qur'on qarangki qabrda yotganda ham yo'qlov kerak siz yo'qlamasangiz aka yo'qlab qo'ying yoki kasalxonada aytasiz man borolmas ekanman singlimsan borgin bugun onamdan xabar olgan aka man borolmas ekanman ishim chiqib qoldi siz borib onamdan xabar olib qo'ying deysiz lekin qabrda yotganga ham yo'qlov kerakligini unutmasligimiz kerak siz bugun ishingiz ko'payib ketdi dunyo ishiga rujuv qo'ydik bugun o'qiy olmadik kim o'qidi kim bugun onasini yo'qladi ana shuning uchun har kuni ko'zingizni ochib Allohning farzini ibodatni qilib bo'lganimizdan keyin bir kalima Qur'on bilan o'tganlarimizni yo'qlab qo'yishimiz kerak rasululloh Qur'on bilan yo'qlab turing dedilar uchinchi albatta ota-onani ruhi shod bo'lishlik uchun
orqada qolganlarda oqibat bo'lish kerak ekan. Orqada qolganlarda bir-biriga nisbatan hurmat bo'lish kerak ekan. Mana shunday ihson qilayotganda ham nihoyatinda hamjihatlik bo'lish kerak. Aka, rasa xijolat bo'lyapman de. Yana siz guruch olib kelyapsiz, yana siz go'sht olib kelyapsiz, yana siz bozor uchlarini qilib berdingiz. Ukam, nimaga unaqa xijolat bo'lasan? Sen 5'te bolalıysan, hatırın uyda oturuptu, senin işin hali unaqa joyga rivojlanmagan. Ben onam Allah için kılıyapman, kısa ben onamga quvonman, nega sen hijolat bo'lasan? Deb ana shunaqa qilayotgan de, xursand bo'lib, uni bir o'zini ayab, ukani ayab, singilni ayab borlar, bordek qilish kerak edi endi asa. Uni o'rniga qarangki, bo'lsa ham yo'q deb turib, o'tgan gal men qildim u endi. Qilmaydimi u egasi deb tursa bo'lmaydi. Uni bori bor, uni yo'g'i bor, holi keladi, holi kelmaydi. Labbay onajon, xurmo yeyman. Bo'ldi onajon, yugurib ketib, 1000 dirham, katta pul bu arablarda. 1000 dirhamga xurmo olib kelib, onani og'ziga tutsalar, ona xursand bo'lib, bitta, ikkita xurmoni yeb tursalar, o'rtoqlari kelib, voy Usoma, 1000 dirhamga ham xurmo olasan, sabr qilmaysan, arzon bo'lib hisob kelib ketilar deganda, Usoma ko'zlariga yosh olgan ekanlar. Axir onam g'animatim-ku. Arzon bo'lsa olib kelaman deb yediraman desam, onam o'tib qolsalar, menga armon bo'lib qolmaydimi? 1000 dirhamga xurmo olib kelmanu, agar jonimni bersalar, deb so'rasalar, berishga tayyorman degan ekan. Asar bir xil ihsonga borsangiz, chiroyli dasturxon bo'ladi deydi. Olinglar, yeyinglar, savob bo'ladi. Olinglar, yeyinglar, savob. To'g'ri, to'g'ri aytasiz. To'g'ri aytasiz. Biz inkor etmaymiz. Lekin qachon savob bo'ladi? Qachonki oling shu narsalarni yegan bo'lsa savob bo'ladi. Uni yemagan uzumni botga qo'ysang savob bo'ladimi? Uni yeyman degan nozi ne'matlarni qimmat sanab otga bermagan bo'lsangiz, endi mehmonlarga qo'ysangiz, yesa savob bo'ladimi? Bo'lmaydi, riyo bo'ladi. Chunki kim yedirmoqchi bo'lsa onasini yedirsin. Kim kiydirmoqchi bo'lsa onasini kiydirsin. Kim agar ikki dunyoim obod bo'lsin demoqchi bo'lsa onasini duosini olsin. Kim farzandlarimdan rohat ko'rmoqchiman desa onasini xizmatini beminnat qilsin, duosini olsin, ana u ham ertaga rohat ko'radi. Ana uchinchidan Hasan Basriy rahmatulloh hajindan ko'ra, uchinchi marotaba qilgan hajindan ko'ra, masjidda tonggat kunga qadar xatmi Qur'on qilganingdan ko'ra, bor onang bilan ovqatingni yegin, ona bilan ovqat yegani savobi juda katta degan ekan. Oyi, oling, mana bu ovqat yumshoq pishdi deb, ona bilan ovqat yeying, xatmi Qur'ondan ham savobi katta bo'lar ekan. Lekin bu narsalarga bee'tiborimiz. Shuning uchun armonda qolgan vijdon yig'lasin. Jannatdan quvilgan shayton yig'lasin. Mayli yer yig'lasin, osmon yig'lasin, ammo ona yig'lamasin dunyoda. Bu she'rni eshitib yig'ladim rosa. Ranjitgan kunimga bo'laman munzam. Ona jonim sog'indim yomon, qaniydi boshimda ko'tarib yursam. Bugun esa dillarimda g'am, g'ubor, ko'zlarimda nam. Ona jonim, men sizni eslab yana oldim qo'limga qarab. Ko'z oldimda kulib turgandek, kechagina sizni ko'rgandek, qadoq qo'llaringiz eslab yig'ladim, oppoq sochlaringiz eslab yig'ladim. Allohimga beadad shukr. Bugun sizni tushimda ko'rdim deb opamiz uydan chiqib yotsa, hali Ispaniya deymiz-u, tilimizda yotoqxonada yig'lab chiqib yotganmishlar-da, alhamdulillah deb qo'yarmishlar. Oy yig'lab chiqib kelib, "Men alhamdulillah" deysiz, oyi desa, "Yo'q, oyimni qachondan bir sog'inib yurdim. Bugun Alloh tushimda ko'rish baxtiga musharraf qildi. Oyimni tushimda ko'rdim, o'shanga hamd etyapman" degan ekanlar. Odamlar onasini tushida ko'rganiga ham hamd etyap. Bugun sizlar borib aytinglar o'g'lingizga. Onajonlar borib o'g'lingizga ayting. Sizga qarasam onamni ko'rgandek bo'laman. Opa, birpas o'tiring oldimda. Bunda sizga ko'rib sal qalbim tasalli topsin deydigan aka, singillar orqada qolgan bo'lsin. Lekin kimmi onasi 4 ta qiz tiqqan bo'lsa, ko'p Qur'on o'qing. Kimmi onasi 5 ta qiz tiqqan bo'lsa, umuman o'zi ibodatdan boshingizni ko'tarmasangiz ham bo'ladi. Onangiz 5 ta qizi sizga baxt tutib ketgan. 3 ta qiz bo'lsa, ja bo'lmagan 2 ta bo'lsa ham mayli, lekin eng qiynaladiganlar yolg'iz qizlar bo'ladi. Onaga suyanib qolgan bo'ladi. Ona xabardor, ona oqibati tiklar. Voy, ay bolam, seningni xabar ol. Voy bolam, bittagina opang borib xabar olib kelgin deydigan o'sha ona bo'ladi. Yo'qlatadigan, xabar oladigan, xavotir oladigan, uyda pishgan bir bosh uzumini ham yoki bir shingil qarangki, shu haligi o'rigidan ham bir chilik bo'lsa ham, bir yarim tog'richi bo'lsa ham, voy opangga, voy ammangizga, voy bolangizga qarayib ona yo'qlab turadi.
Lekin bunaqa oqibat onadan keyin ketib qolgan xonadonlar ham bordi. Qancha-qancha opa-singillarimiz yig'lab yuradi-de. Qancha-qancha opa-singillarimiz yolg'iz qizlarni ayniqsa ko'ramiz. Voy otinoyjon, meni hayotimga gapirdingizmi? Meni kitobim o'qigandek bo'ldingiz. Shunaqa izlaman, 3ta o'g'ildan kelib tug'ilganman, 3ta akam bor. Mayli ukam yaxshimi o'zi? Mayli tinch o'tirgan bo'lsa-da ketayotganda baribir g'arib bo'lib chiqib ketadi o'zini uyiga. Onasi bormadi uni, keldingmi bolam, keldi bolam, ovqat qo'y, bolamga choy qo'y deydigan yo'q ana endi. Kelinga yoqadi, yoqmaydi u kishda, ishlasani bilmaydi. Sekin chiqib ketayotganda, ay, onam bo'lganda hozir kechgacha o'tirardim deb ketadi aslida. Endi g'ariblik boshlandi. Ota onadan keyin farzandlarda g'ariblik boshlanadi. Ana shunaqa qilib endi ular nima qiladi? Bir haftada kelmaydi, 15 kunga o'tadi. 15 kunga o'tmaydi, 20 kunga o'tadi. Ha, oyim bormadi. Sog'inadigan adam bormidi, sog'inadigan kelmading demaydin deb, xolas kalam ular sekin-sekin qarayki, oylarga aylanib ketib qolar ekan, o'zi bilmagan holatda. Oylarga aylanib ketib qolar ekan, onlar ketib, ular ham o'tib ketaverar ekan. Bu yerdan ham telefon yo'q, kelmadinglar deydigan telefon ham yo'q. Siz yashagan hovlilarga bora olmayman, onajon. Yashagan hovlilarga bora olmayman, onajon. Borsam yayrab borligingizdek yurolmayman onajon, siz baxsh etgan bu bag'rining bag'rida toshlar sindi, bu toshlarga boshim urib yurolmayman onajon, bu uylarda endi menga mushukchalik yo'q qadir, bu uylarda endi menga mushukchalik yo'q qadir, bir ko'rpacha to'shalguncha ming iddao ming sabr, bu go'shaning to'shaklari nahot buncha yupqadir, yupqalashib ketdimi yo bilolmayman onajon, borsam bolam keldingmi deb boringizni to'kkuvchidingiz, bo'ylarimga ohizor zoringizni to'kkuvchidingiz, peshonamni silab o'pib ming bor o'rgulguvchidingiz, sog'inganda borsam endi topolmayman onajon, siz boringizdek u hovlida yurolmayman onajon degan ekansizlar. Onadan keyin u fayzi, u baraka, u xonadondagi onaning mehrini 7ta yangi bo'lsin, 7ta yangi. 7ta yangi, yangi ustingizda parvona bo'lgan taqdirda ham bitta onani o'rnini nima qilmas ekan, bosib bera olmas ekan. Onani Alloh mo'jiza qilib yaratgan ekan. Ona mo'jiza inson. Qarangki, ona Alloh bir qarangki qalbiga daryo mehr berib dunyoga kelgan inson hisoblanadi. Ota, qarang, otani ota farzandini dunyoga kelgandagi ota bo'lar ekan. Ha, bugun o'g'illik bo'ldim deydi ota. Lekin ona shunday battada farzandi u paydo bo'lganligini xabarini bilsa, bo'ldi onaman deydi, deb qarang. Qancha oldin otadan ham oldin 9 oy oldin u ona bo'lar ekan. Shuning uchun onani kim bor? Lekin shunaqa g'aribman, shunaqa yolg'izman deydi. Boray desam akalarim ko'chani odami deydi. Boray desam kelinlarim bee'tibor deydi. Hali gapimiz bor, hali u yoqqa borishimiz kerak, hali qudanikida yig'in chiqib qoldi. Telefon qilib kelib, to'satdan kelsam yana xafa bo'lmasin desam deydi. Telefonda qarangki, ketayotuvdik, ketayotuvdik palonchi deb, xullas kalam deydi. Mundo deydi, borib mundo mazza qilib kelolmayman. Yolg'iz qizi juda ish qilgan deydi. Bizlar yolg'iz qizni g'arib qilib qo'ymaylik. Har bir akasi borganda katta savob bo'ladi. Shuning uchun aytilgan tog'ni kechib o'tsa bo'lar singil uchun, jonni kechib o'tsa bo'lar singil uchun, ota uyda ulg'ayish bor, qolish yo'qdir, opalarni yo'qlab tirik ko'ngil uchun. Opa singilni yo'qlasangiz, Alloh sizni yo'qlaydi, Alloh sizga ulug' ajr savob beradi, qadamingiz olib borgan noningiz bormi, ikkitagina Alloh ehson qildi degan savoblarni beradi. Umid qilamizki